Yorug' olam qanchalar go'zal. Bu dunyo betakror tabiati, beg'ubor osmoni, saxovatpesha zamini bilan o'ziga xos. Aslida bu yerda borligimizning o'zi tuganmas baxt. Tug'ilib, borliqni his etishning o'zi alohida mo'jiza. Ana, yana bir ayolga Allohning tuhfasi, onalik baxtini hadya etdi. Mana o'zining borligidan xabar berib dunyoga yangi chaqaloqcha keldi. O'ylaymizki, bu yangi mehmoncha butun oilaga katta quvonch keltiradi. Ilohim baxting bekam bo'lsin, rizqli nasibali umring uzoq bo'lsin. Sening qadaming yurtimizga faqat yaxshiliklarni yetaklab kelsin. Biladingmi do'stim, biladim? Bu dunyoga menimcha ozgina vaqtda ko'nikib qoldi bolajonimiz. Biz bekorga yaxshi niyatlarni qilmadik, chunki tug'ruxonani chillaxona, pirxona deyishadi. Ya'ni chillaxonada aytilgan niyat albatta amalga oshadi. Shuning uchun ham biz mana shu shiringina bolachani ko'targan holda yurtimizga tinchlik, xotirjamlik, ayollarimizga sog'lik, farzandlarimizga esa aqlli, bilimli bo'lishlarini tilaymiz. Sezganingizdek, bugungi ko'rsatuvimizda ayollarimizning onalik baxtini nasib etishiga o'z hissasini qo'shayotgan mutaxassislardan biri bilan uchrashamiz, suhbatlashamiz. Mana. Qiziq. Ezgu niyatlarimizni yaratganning o'zi qo'lladimi yoki bolajonga ham bu ishimiz ma'qul tushdimi? Bilmadik. Har qalay qo'lga olishimiz bilan issiq taftimizni his etdimi? Jimib qolgan bolajon hamshira olib yotqizishi bilan yana chinqirib yig'lay ketsa deng. Hatto shifokorlar ham kelajakda kim bo'larkin bu bolakay? Jurnalist bo'lsa kerak deya kulib qo'yishdi. Biz esa ularga xalal bermaslik uchun tashqariga chiqib, qahramonimizga yuzlandik. Hozirgina dunyoga kelgan chaqaloqchamiz yig'layapti. Bu tabiiy yig'lashmi? Bu tabiiy yig'lash. Qancha vaqt yig'laydi? Bu tug'ruq sodir bo'lgandan keyin moslashish davri deyiladi. U ona qornidan bu dunyoga moslashganicha chaqaloqda chinqirig'i bo'lib turadi. Buni yanada foydali tomonlari ham bor. Har bir ayolning onalik baxtini ko'rish biz uchun ham bu o'ta quvonch. Uni ona bo'lganiga hissa qo'shganingiz bu biz uchun katta vazifa hisoblanadi. Ish faoliyatim davomida akusher ginekolog bo'lib ishlaganimdan beri 20 mingdan ortiq tug'ruqni qabul qilganman. Bu mas'uliyatli kasbimiz albatta Xudodan. Bu kasb egasi bo'lganimizdan naqadar xursandmiz va mana shu kasb egasi bo'lib shu oq xalatda xalqimizga xizmat qilishga hamma vaqtda tayyormiz. Onalik baxti. Ayol uchun bundan ortiq mukofot ham, amal ham bo'lmasa kerak. Xonadon uchun chaqaloq ovozidan shirali ohangni ham, sassadoni ham topib bo'lmaydi. O'z ingalashi bilan oila a'zolarini shoshirib qo'ygan kichkinagina odamcha, hademay o'z kulgusi bilan ota-ona qalbiga tengsiz quvonch. Har xil harakatchalari bilan buyu buvalar ko'ngliga mamnuniyat ulashadi. Hatto kichkinagina aka-opachalari ham uni erkalashga intilishadi. Albatta, bu hayot qonuni. Salomatlik posbonlari esa ularning sog'liklarini o'ylab hushyorroq bo'lishga intilishadi. Shu kasalliklar bilan murojaat qilgan bemorlarga alohida e'tibor, alohida chaqqonlik va alohida taktika bilan yondashamiz. Shunaqa holatlar bo'lgan, uni chaqaloqini asrab qolish yoki ayolini o'zini asrab qolish uchun jon jahdimiz bilan yugurib harakat qilgan vaqtlarimiz va Xudodan so'ragan vaqtlarimiz bo'lgan. Ko'pgina holatlarda albatta yaxshi natijalarni olgan bizlar. Tohir O'tkurni bilan 10 yildan beri birga ishlayman. U kishi juda qo'llari yengil, shirin so'zli shifokorlar. U kishini men juda hurmat qilaman. U kishi bizga juda yaqin, o'zini yaqiniday, singillariday bizga muomala qiladilar. Bilmaganimiz o'rgatadilar. Oldilariga kirgan bemorlariga bekurikdan o'tdingizlar, ginekolog
ko'rigidan o'tib turingizlar, har 6 oyga, 3 oyga deb maslahat beradilar. Hatto kerak bo'lsa uydagilari, qaynonalarimi, xo'jayinlarimi, qaynotalarigacha gaplashadilar kasallar bilan. Bemorlarimiz yaxshi bo'lib ketgunicha u kishi tinchimaydilar. Uyga bo'lsalar hamki bizaga telefon qilib qanday deb kasallarimizni so'rab murojaat qilib tinmasdan uyda ham shu bir yarim hayoti biza. Xuddi o'zingizni onangizday, opangizday, singlingizday qarang, o'zingizni mehringizni berib qarang deb bizaga tushuntirishadi. Bular ham chunki kimnidir yaqin onasi, singlisi, jigarbandi. Shu so'zlarni bizaga ko'p ta'kidlab, doim yodda tutishimizni eslatib turadilar. Urgut tuman tibbiyot birlashmasi ginekologiya bo'limi mudiriman. Undan tashqari Urgut tuman kengashi deputatiman. Yana turmush o'rtoq va onaman albatta. Meni asosiy maqsadim mana shu tog'li hududda Urgut tumanida, xuddiki Toshkent viloyati, Toshkent shahri, Samarqand shahridagi tibbiyotni mana shu yerga olib kelish. Respublika ixtisoslashtirilgan akusherlik va ginekologiyada tahsil oldim. Laparoskopik operatsiyalarni bajarish uchun 6 oy u yerda malaka oshirishda bo'ldim. Ustozlarimdan o'rganganlarimni hozirgi kunda Urgut tumanida avval qilinmagan operatsiyalarni mana shu tumanning o'zida amalga oshiryapmiz. Rossiyaga edim. Aqqa qonim 50 bo'lib tushib ketdi. Keyin doktorga bordim, qoning past, miyoman kattalashib ketgan dedilar. O'sha biletni oldimi? Bozorkini kelgan bo'lsam dushanba kuni bega keldim. Mana bir haftadan beri bular davoladilar. Kecha dushanba mana operatsiya bo'ldim. Seshanba kuni turib yaxshi bo'lib ketganman. Mana yuraman, o'zim chiqib kirib, baribir o'zimizni doktorlarimiz yaxshida. Rosa og'ir ahvolga edimda, juda qo'rqib kelgan edim. Apalarim bu Tohiraxonni zo'r doktor, biz ham shu kishiga qoldirgan biz deganlar uchun apalarim shek qop keldi. Yaxshiman hozir, yeyish ichlarim ham yaxshi bo'lib qoldi. Ovqat yonmay qolgandim. Ta endi javob berayekanlar, shanba kuni ketaman. Nasib bo'lsa. Bugungi kunda xotin-qizlar mamlakatimizning turli jabhalarida faoliyat olib borishadi. Ularning har biri haqida alohida hikoya qilsa arziydi. Chunki ayollar erkaklarga nisbatan mas'uliyatni va majburiyatlarni ko'proq, to'laqonliroq his etib yondoshishlari aniqlangan. Oilaga, farzandlariga va ishiga nisbatan jonkuyarlik o'zbek ayollariga qon bilan kirib, singib ketgandek. Hatto o'zlarini unutib, o'zlariga beparvo bo'lib ketishadiki, bu ba'zan pand berib qo'yishi ham uchrab turadi. Hozirgi kunda ayollar o'rtasida uchraydigan kasalliklar bu avvalambor bepushtlik, gormonal buzilishlar, o'sma kasalliklari. Mana shu kasalliklar ko'p uchraydigan kasalliklar yuzasidan ish olib boryapmiz. Har bir kasallikning kelib chiqishining o'zining alohida sabablari bor. Masalan, bepushtlarda uchraydigan yallig'lanish kasalliklari, gormonal o'zgarishlar, endokrin buzilishlar kabi sabablar bo'ladi. Hozirgi kunda bizga murojaat qilib kelgan ayollardan qo'limizdan kelgancha yordam qilyapmiz. 2023 yilda 100 dan ortiq bepusht ayolga ko'maklashishimiz oqibatida ularning 30 tasida 40 tasida homiladorlik bo'lish va davolashni natijasini ko'rdik. Kasallikdan sanab o'tdingiz, ularni oldini olish mumkinmi? Oldini olish uchun bolaligidan harakat qilish kerak. Ularni qiz bola rivojlanish davrida ham alohida endokrin kasalliklarga alohida e'tibor berilishi kerak. Undan tashqari gormonal kasalliklarni oldini olish. Og'riqlik nuqtamiz kasallikni aktiv davrida jadallashib bo'lgandan keyin murojaat qilishadi. Ayollar o'rtasida suhbatlar olib boryapmiz. Birinchi o'rinda ayollarni o'rtasida tibbiy madaniyatni oshirish kabi mavzular haqida darslar olib boryapmiz. Vaqtida murojaat qilsa, albatta kasallikni oldini olamiz yoki vaqtida davolaymiz. Men Tohira O'tkurovnani ustozim bo'ladilar. 8 yildan beri birga ishlaymiz. Kushidan o'rgangan bilimlarimni amaliyotda tatbiq etamiz. Talabchan, qattiqqo'l, bemorlarga mehribon, hech narsa e'tibordan chetga qolmaydi. Bu hammaning fikrini hurmat qilarlar. Talab qilarlar, o'qinglar, shu bilan to'xtab qolmanglar deb aytadilar. O'zlari ham izlanishdan to'xtamaydilar. Qo'rqmaydilar-da, shu narsani qila olaman deb harakat qiladilar. O'zlariga ishonch bor. Menga sal ishonch kamroq. Shu bo'lishini xohlayman. Hozirgi kunda 6 tadan ortiq shogirdim bor. Ular ham o'zim kabi mandanda hattoki ortiq tajribaga ega xodimlarimiz bor va shogirdlarim ular yuqori texnologik operatsiyalarni ham bajarishga qodir. Sizdan ham o'tib ketdilar. Shunday. Ustozdan o'tgan shogird. Shunaqa. Maqsadimiz avvalambor bemorlarni
oilaviy sharoitidan, dinidan, irqidan, kelib chiqishidan, muomala madaniyatidan qat'iy nazar hammaga birdek bo'lish va ularga o'z yaqin qarindoshingizdek munosabat qilish va ularni sog'lig'i bilan kurashish, kasalliklari bilan kurashish va ularga qayta dunyoga kelishlari uchun qo'ldan kelgancha yordam berish. Shunaqa bemorlarimiz borki, yaqin qarindoshimdan ham yaxshiroq bo'lib qolgan. Ular bepushlik bilan davolanib, farzandlik bo'lgan, og'ir ahvolda kelib, tuzalib ketgan. Yana shunaqa bemorlar borki, ularni nechinchi yil qanaqa operatsiya qilganman, nimaga murojaat qilib kelganman esimda yo'q, lekin ular o'zlari eslab kelishadi. Juda xursand bo'laman. O'zim eslolmasam ham, mana buni siz dunyoga keltiruvdingiz, tug'rug'imni qabul qiluvdingiz deb onalar ko'chada, magazinda, bozorga yurganimda ko'rsatishadi, lekin o'zim eslolmagan holda ham. Men qon ketish bilan keluvdim bachadondan. 45 qonda keluvdim. Tohir opalarga rahmat. Mana bir haftani ichiga qonlar quyib, yaxshi bo'lib, og'ir ahvolda keluvdim. Xavotirlanib kelgan edim. Yaxshi qarashadi mana, yordam qilib, mehribon, shirin so'zli. Hamma narsa toza, tavallogina, xavorab turishi oldidan ketmay. Baraka topsin hammasi. Hammaga birdaygina qaraydi, bu unday, bu unday deyish yo'q. Bir suhbatdoshimiz aytib berganda, yo'l-yo'lakay gaplashib ketishadi. Shunda haydovchi uning xotin-qizlar liboslari tikuvchisi ekanini eshitib, juda qiyin kasbda ishlar ekansiz deydi. Keyin qo'shib qo'yadi. Men birgina ayolim bilan kelishishim qiyin kechadi. Ayollarni tushunish oson emas. Siz qancha xotin-qizlar bilan muomala qilasiz? Qiyina. Ayollar bilan ishlaydigan odamlar eng og'ir ishni tanlashgan deb hisoblayman, deydi haydovchi. Dar haqiqat, o'zimiz ayollarning bir vakilasi bo'la turib, bu fikrga qo'shilmasdan ilojimiz yo'q. Chunki ba'zan o'zimizni o'zimiz tushunmasligimiz ham bor gap. Boshqalarga yo'l bo'lsin. Lekin sog'ligimizni o'ylab, biz uchun qayg'urib, jon kuydiruvchi shifokorlar hamisha sergak. Chunki ular o'z kasbini sevib, bolalikdan orzu qilib yetishgan. Shuning uchun ham o'z mutaxassisliklarini qadrlashadi. Shifokor bo'lishimga sababchi avvalambor ota-onamning orzulari. Ota-onam yoshligimdan meni shifokor bo'lishimni xohlab, qizim akusher-ginekolog, ya'ni shu chaqaloqlarni dunyoga keltiradigan shifokor bo'lishni xohlayman deb yoshligimdan aytib kelganlar. O'zimga ham tabiiy instinkt bo'lgan shekilli yoshligimdan tibbiyot sohasiga qiziqib, hattoki buvimni aytishlaricha yoshligimda ham hammaga ukol qilib, hammani davlanyasini o'lchab, kasal bo'ldim degan odamlarga shifokorlik qilib yurar ekanman. Shunaqa holatlar ham bo'lgan. Avvalambor Gippokratni aytishicha jarrohga, umuman tibbiyot xodimiga birinchi o'ringa sher yurak bo'lish kerak degan. Xudodan so'raganim avvalambor qo'rqmaslikni, sher yuraklikni. Avvalambor Allohdan so'rab, mana shu amaliyotlarni, operatsiyalarni qo'rqmasdan bajaraman va Xudoga shukr, albatta his hayajon bo'ladi. Xudoga shukr, yaxshi natijalarga erishyapmiz. Juda katta tibbiyotda islohotlar ketyapti. Shu jumladan mana bizda Urgut tumanida ham 225 o'rinli tumanlararo perinatal markaz tashkil qilindi. Perinatal markazimizda tarkibida 45 o'rinli ginekologiya bo'limi mavjud bo'lib, bu yerda ham yuqori texnologik operatsiyalar o'tkazilyapti. Mana 2023 yilda yuqori texnologik 5 ta jarrohlik amaliyoti Tohir O'tkirovning tomonidan o'tkazildi. Tohir O'tkirovning endi oliy toifali akusher ginekolog, qo'li yengil, juda muomalasi yaxshi, xodimlar bilan ham bemorlar bilan ham juda ishni yo'lga qo'ygan. Shu juda ko'p kasallar so'rab keladi. Biz xursandmiz mana shu katta jarrohlik amaliyotlarini mana shu Urgutda shu Tohir O'tkirovning To'layevani tashabbuslari bilan olib kelingan. To'g'risi, ko'pchilik tumanlarida o'tkazilmaydigan yuqori texnologik kam invazivli operatsiyalarda shu bizda perinatal markazimizda ginekologiya bo'limida shu To'layeva Tohir O'tkirov tomonidan olib boriladi. Bu xalqimizga yengillik, xalqda uzoqqa sarson bo'lishini oldini oladi. Xalqimiz o'z vaqtida o'sha jarrohlik yordamini shu Urgutda o'zida olyapti. Tohir O'tkirov endi Urgutda
Osha yaratilgan sharoitdan unumli foydalanganligi uchun ginekologik koykalarimiz rejadan yuqori ishlaydi. Bu ishda tashkil qilinishi osha yerda ishlaydigan mutaxassisga bog'liq. Shuning uchun to'g'ri o'tkurni mana shu ginekologiya bo'limini har tomonlama rivojlantirib, xalqni ichida osha tibbiyotga bo'lgan ishonchni oqlaydigan yaqqol misoli bo'lib turibdi. Hozirgi kunda davlatimiz tashabbusi bilan screening markazları tashkil etildi. Screening markazları da erten müddetlerde nuqsa rivojlangan, anomal rivojlangan homilalar aniqlanyapti ve bunu oldini olayapmiz. Tug'ruqqacha nogiron homilani tug'ilmasligigacha harakat qilyapmiz ve bularni oldini olayapmiz. Har bitta mutaxassis, har bitta kadr xohlagan joyda o'qishga borib, alohida tajribani o'zi qilish imkoniyatlari tug'ildi. Xohlasangiz chet elda, xohlasangiz viloyatda, xohlasangiz respublika markazlarida malaka oshirishga imkoniyatlar tug'ildi. Chet ellarga ham borishga imkoniyat bor. Bu yerda xohlovchilarga xohlagan joyingizda malaka oshirishga imkoniyatga egamiz. Tibbiyot xodimlariga ham alohida sharoitlar. Men ishga kirganimda 2009-yilda o'ta sharoiti yo'q. Ayanchilik tug'ruq bo'limiga ishga kirganman. Mana ko'rib turganingizdek, hozir Urgut tumanida ham tumanlararo perinatal markazi alohida sharoitlarga, alohida jihozlarga va alohida xodimlarga, kadrlarga ega sharoitlar qilingan bilan birga alohida talab bo'lyapti va bunga ham bizlar muhtaram prezidentimizning talablariga munosib xodim bo'lishga, munosib kadr bo'lishga sidqidildan harakat qilyapmiz. To'g'ri o'tkurni haqida faqat iliq so'zlar aytaman, chunki u kishini faqat yaxshi tomonlarini ko'ramiz. Birinchi o'ringa juda mehribonlar. O'z ustalariga juda mahkam ishlaydigan, mukammal, ideal ayol desak bo'ladi. Kuchli ayol kishi. To'g'ri o'tkurni yana men hurmat qilamanki, juda talabchanlar, tozalikka bizlardan ham talab qiladilar. Men ham mana shu bemorlar qatori 2021-yil shu to'g'ri o'tkurlarni qo'llariga davolandim. Men ham tushkunlikka tushdim, baribir eshitgandan keyin operatsiya nomini eshitgandan keyin qo'rqar ekansiz, har xil xayollarga borar ekansiz. U kishi menga birinchi o'ringa kuchli inson bo'lishimga o'zlari qo'llab-quvvatlab, to sherdan sog'ayib ketgunimcha, undan keyin hatto men shu ishga yana qaytadan kelganimdan keyin ham hamisha meni sog'lig'imga e'tibor bergan insonlar. Mamlakatimizda tibbiyot sohasiga katta e'tibor berilayotgani bejiz emas. Chunki bu sog'ligimiz bilan bog'liq masala. Sog'liging boyliging deyishlardan kelib chiqsak, bu boyligimiz bilan bog'liq masalaga davlat siyosati darajasida e'tibor berilishi bugungi kunning yana bir to'g'ri ishi ekanini tushunsa bo'ladi. Bu e'tiborni nafaqat markazlarda, tumanlarda, chekka qishloqlargacha yetib borib, odamlarning tibbiy madaniyatini oshirishga hissa qo'shayotgani quvonarli albatta. Bu borada suhbatdoshimiz Tohiraxon ham chetda turmaydi. Hozir bu yerda tumanni markazidagi shifoxonaga ishlashimiz bilan birgalikda hozirgi kunda chekka hududlardagi qishloq vrachlik punktlarida ham akusher ginekolog vazifasida ishlab kelamiz. Har bir akusher ginekolog haftada bir marta, haftada ikki marta bu yoqdagi vazifamizdan tashqari qishloq vrachlik punktida ham murojaat qila olmaydigan ayollarni, perinatal kontingentlarni ko'riklar o'tkazib kelamiz. Endi meniki ertaga nasib bo'lsa, ertaga. Bu kishilar mana opamlar hayajonlanmang, qo'rqmang, bu doktorimiz zo'r, o'zi qo'li yengil deb menga dalda berib turishibdi. Yaxshi deyish, men ham ishondim. Nasib bo'lsa yaxshi bo'ladi deb. Mana, u yana jarrohlik xonasiga otlandi. Operatsiya oldidan xayolini bir joyga, aynan mana shu bo'ladigan amaliyotga yo'naltirib, qo'llarini yuvdi-yu ichkariga kirdi. Hozirgi o'tkazilishi kerak bo'lgan operatsiyamiz laparoskopik gisterektomiya amaliyotini bajaramiz. Xudo xohlasa, yaxshi natijalarga erishamiz. Bu yerda zamon talabiga mos tibbiy texnik jihozlar, kompyuterlashgan uskunalar diqqatimizni o'ziga jalb etdi. Zuko hamrohimiz esa kayfiyatimizni sezib, xayolimizdan kechgan fikrlarni uqqan kabi izoh berdi. Bizda laparoskopik usulda operatsiya qilishga barcha qulayliklar va sharoitlar yetarli. Yaqinda mana Storz Karl Storz laparoskopik apparatini oldik. Shu bilan o'tkaziladigan operatsiyalarni, muolajalarni bajaryapmiz.
Mana operatsiyadan chiqdik. O'tkazilgan operatsiyamiz muvaffaqiyatli o'tdi. Urgut tumanida yuqori texnologik laparoskopik gisterektomiya operatsiyasi bajarildi. Tohir o'tkuni bilan 10 yildan beri hamkorlikda birga ishlaymiz. Bu ayol kasbining ustasi. Juda intiluvchan. O'zlari kichkina bo'lsa ham, lekin shijoati, yuragi juda katta. Bemorlarga nisbatan olib boradigan davolash taktikalari, yuqori texnologik operatsiyalarni bajarilishi tomonidan ustunlik tomonlari bor. Buni shijoati, ishini o'z o'rniga qo'yishi, zamonga qarab ishlarni olib borishi, zamonaviy ishlarni olib borishi ibratli tomonlari ko'p. Samarqand viloyati Urgut tumanidagi shifoxonada akusher ginekolog sifatida faoliyat olib borayotgan Tohirxon jiddiy, mulohazali, o'zbekona lutf bilan muomala va munosabat o'rnatishni qo'llaydigan va kezi kelganda kirishimli, uddobir, harakatchan va izlanishdan qochmaydigan, o'z ustida ishlab, boshqalarni ham shunga undaydigan xotin-qizlardan biri. Uning bu sergakligi va kuyunchakligi xonadonida ham o'z samarasini ko'rsatishini farzandlarining fikrlaridan bilib olsa bo'ladi. Oilada farzand tarbiyasi, ularni o'qishiga, ularni intilishiga, ularni yurishtirishiga ham alohida e'tibor berganman va buni talab qilganman. Ish bilan birgalikda oilani olib boraman deb bolalar katta bo'lganini bilmay qoldim. Va ehtimol o'zimni fikrim bo'yicha bolalarga yetarlicha e'tibor bermagan bo'lishim mumkin. Ularga yetarlicha mehr bermagan bo'lishim mumkin. Ana shundan biroz afsuslanaman. Xudoga shukr, quvonarli tomonim farzandlarim o'zim xohlagandek tarbiyali va o'zim xohlagandek intilishlarga va darajaga yetib bordilar. Va ularni yana rivojlanishi uchun, ularni yana o'sishi uchun yanada qo'llab-quvvatlab hamma vaqt duoda bo'laman. Ayajonim va dadajonim bizlarga har doim har tomonlama bizlarga to'g'ri yo'l ko'rsatib, o'zlari bizlarni to'g'ri yo'lga boshlaganlar. Har bitta ishimizga namuna bo'lib kelganlar. Ko'proq yaxshi o'qishimizni, kelajagimizga o'zimiz o'rnimizni, yo'limizni topib ketishimizni sabr bilan, qiyinchilik bilan bo'lsa ham o'sha narsaga yetishni, to'g'ri yo'lni ko'rsatadilar. Maqsad sari olg'a ketishni. Misol uchun talaba bo'lgan paytlarida dadam ham, ayam ham o'zlariga yarasha qiyinchilikni ko'rganlar. Ayam xarakterlari shunaqa, hayotga qanaqa qiyinchilik kelsa ham taslim bo'lmaydilar. Oxirgacha kurashadilar. O'zlari qo'ygan maqsadlarga olg'a intiladilar. Menga ayam shu xarakterlar yoqadi. Men ayamni o'xshash xohlayman. Ota-onam bir-birlari bilan ahil. Dadam bilan ayamning ahilliklari bizlarga albatta ta'sir qiladi bu narsa. Men Samarqand davlat tibbiyot universitetida o'qiyman. Opam Samarqand davlat yuridik universitetida o'qiydilar. Ayamni gaplariga quloq solib, ayamning tanlovlari bilan birgalikda o'zimga ham yoqan shifokor bo'lishni tanlaganman. Nasib bo'lsa inshaalloh ayamdek shifokor bo'laman. Shifokorlar o'zini muomalasi bilan ham, o'zini mehrlari bilan, yaxshi gaplari bilan bemorlarni davolashlari mumkin. Shifokor uchun ish ham, oila ham muhim. Ikkalasini ham bir vaqtda ushlash kerak. Xuddi ayam ikkalasi ham bitta kuchda ushlaganda. Masalan, bemorlarni mazasi bo'lmay qolsa, ketardilar kechqurun. Dadam olib borardi, dadam olib kelardilar. Bunaqa vaziyatlar ko'p bo'lgan. Ayamni, buvimni juda qattiq yaxshi ko'raman. Chunki kichkinaligimda buvim menga juda ko'p qaraganida kasal bo'lgan vaqtlarimga ayam ishga ketgan bo'lgan bo'lsalar, menga esa buvim qarab turganlar. Men har doim biror narsa xohlasam, ayam, dadam hammalari olib berardilar, xohlagan ishlarimni bajarardilar-da. Men endi nemis tiliga ayilsga harakat qilaman. Katta bo'lsam programmist bo'lib, ayam bilan dadamni xursand qilmoqchiman. Qaynonali kelin, qarqara kelin, qaynonasiz kelin, masxara kelin. Tohira bu borada ham baxti kulganlardan. To'g'rirog'i, qaynonasining borligi uning baxti, ishlari yurishidagi birinchi poydevori, suyangan tog'i. Uyining qulf kaliti, o'g'il-qizlarning tarbiyasida ham maslak turadigan birinchi ham fikr, hamkori qaynonasidir. Qaynonamni qaynona demayman, o'zimni onam tengi. Har bir ona qilishi kerak bo'lgan ishni qilganlar, o'zlari o'qitganlar. 2-kursligimni tugatib, turmushga chiqqanman. Qolgan magistraturani, institutni qolgan vaqtlarni o'z oilamda qaynonamning ko'maklari birgalikda tugatganman. O'qishim davomida 2 katta farzandim dunyoga kelgan. Bu darajaga erishimga sababchi oilamning ko'magi, ota-onamning ko'maklari va ularni menga yon bosganliklari deb hisoblayman. Xo'jayinim o'qituvchi maktabda kasbdosh bu masalalar kasbdoshdan ortiq meni himoya qilganlar va qo'llab-quvvatlaganlar. Kelinim oilada qattiq qo'l, mehribon ona.
Ben özüm şifakar bölgeliğim için bironta bemor ağır kasal bo'lsa shifoxonada mayli deb javob beraman. Hatta iki sutkalab qolib ketgan vaqtlari ham bo'ladi shu bemor to yengillashguncha boshiga o'tirib shunga yordam berishga harakat qiladi. Oilada ham pazanda, oila ham oqsamaydi, ish ham oqsamaydi. Oilamiz tinch, yaxshi Xudoga behisob shukr. Endi albatta men o'zim vrach bo'lganligim uchun men vrachlik kasbini juda hurmat qilaman. Çünkü bana hazır özüm pensiyaya çıkan bu zaman köçeye çıksam cüda adamların hürmeti falan böyledi. Kelinim niyem, ertte bir günü ben şimdi hürmetke sazavar bölüşünü haklayman. Çünkü halkın duası bu en küçülü dua, halkın duasını ogan insan har bulmaydı. Özüm bana ikkem saksana girdim, har bulganım yok. Kutu özüm deydi bu öyleyman da. Şunun için hemen yavarlarımda ilacı parça vrach bölünle deyim maslahat veremem. 8. Mart. Bu ayolu en yakışık uğradığım bayramlardan biri. Ayollar sovg'a kutadigan, sovg'a oladigan, e'tiborga loyiq bo'ladigan kunda. Bu bayram ayollar uchun, o'zim uchun ham juda yaxshi bayram, ulug' bayram deb hisoblayman. Bayram bo'lishiga ham qaramasdan, navbatchilikda yoki borib bemorlarga, navbatchi vrachlarga ko'maklashishga to'g'ri keladi. Bundan hech qachon bosh tortmasdan, bayram bo'lishiga qaramasdan borib ishtirokimni etganman. Qaysi bayramni yaxshi ko'rasiz? Hamma bayram uchun ham yaxshi, lekin alohida ayollar uchun 8 mart bayrami. Ayol, uning ko'ngli billur idishdek nozik bo'ladi. Uning ko'ngli tog'dek baland turadi. Keragida pardek yumshoq, kezi kelganda toshdan qattiq bo'la oladi. Ayol haqida gap ketganda mayin ovozda, sekingina gapirging keladi. Aslida unga baqir chaqir, buxton va g'ibatlar yarashmaydi. Shuning uchun ham uni gulga Güzel bahorga qiyos etamiz. Balki shu sababdir, uning bayrami ayni so'lim tabiatning gullagan davri, ko'klamning o'lkamizga kirib kelishi bilan nishonlanadi. Xotin-qizlar bayrami esa ularni yanada gul-gul ochilib, chiroyli tabassum bilan turishlariga olib keladi. Ayolning nim tabassumi olamni nurlarga to'ldirib, yashnatib yuborgandek bo'ladi. Uning kulgusi atrofga yaxshilik ulashgandek tuyuladi. Shunday ekan, ayollarni asrang erkaklar. Toki bu yorug' olam hamisha kulguga, quvonchga to'lib tursin. Bu Tohiraxonning ich-ichdan taralayotgan tilaklari, yuragidagi eng ulug' orzusi. Ko'rdikki, Urgutning yo'llari xuddi manzarasi ko'rinishi kabi o'ziga xos. Suhbatdoshimiz Tohiraxon esa mana shu yo'ldan har kuni o'tadi. Uning urgutlik xotin-qizlarning sog'ligi, quvonchi, baxt va iqboli yo'lidagi orzulari xuddi yo'llari kabi uzun va betakror. Bu orzular hamisha yangiliklar va yaxshiliklar bilan ulanaversin. Omon bo'linglar.